Yakında bir dostumuz kiritish orqali daromad olishni maqsad qilgan riba bo'lsa, ikkinchisi bu qimor bo'ladi. Buni misol tariqasida aytamiz. 1000 dollar miqdorida mablag'ini mana bu mablag'ni iloji boricha tavakkal qilayotgan sizni, demak 1000 dollarga tavakkal emas, 10000 dollarga tavakkal qilishga undaydi. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Yaqinda bir do'stimiz fond birjalariga, xalqaro fond birjalariga, fond birja bozorlariga juda ham katta mablag' tikib, mablag'ini yo'qotib qo'ygani haqida bir gapirib qoldi. Bu muammoni boshqa insonlardan ham, bir qancha insonlardan ham eshitganligimiz sababli shu haqdagi, shu xalqaro fond birjalarida mablag' kiritib, daromad topish masalasida o'zimiz tushungan mulohazalarimizni sizlar bilan o'rtoqlashmoqchi bo'ldik. Xalqaro moliya bozorlarida mablag' kiritish orqali daromad olishni maqsad qilgan insonlar e'tiborga olishi kerak bo'lgan ikki xil muhim masala bor. Bu albatta musulmon inson juda ham ehtiyot bo'lib yondashishi kerak bo'lgan ikki xil masala. Bu birinchisi demak riba bo'lsa, ikkinchisi bu qimor bo'ladi. Xalqaro moliya bozorlarida va forex bozorlarida riba qanaqa shaklda keladi? Demak, kiritilayotgan, buni misol tariqasida aytamiz, 1000 dollar miqdorida mablag'ini forex bozoriga kiritayotgan inson bu yerda faqat 1000 dollarni o'zinigini sarmoya sifatida kiritmaydi. Odatda mana shu savdoni tashkil qilib beruvchi o'rtakash broker tashkilotlar, brokerlik tashkilotlari mana bu mablag'ni iloji boricha tavakkal qilinayotgan mablag', demak, summasini kattaroq bo'lishidan manfaatdor bo'lganliklari sabab bu tikilayotgan pulga qo'shimcha mablag' taklif qilishlari juda keng tarqalgan praktika. Bu taklif qilinayotgan qo'shimcha mablag', ya'ni sizning 1000 dollaringizga qo'shimcha yana 2000 dollar, 10000 dollargacha 9000 dollar qo'shib berishlari bu sizni, demak, 1000 dollarlik tavakkal emas, 10000 dollarlik tavakkal qilishga undaydi va avvalo bular 1000 dollardan emas, 10000 dollardan ulush, ya'ni komissiya olishliklari bilan manfaatdor hisoblanadi. Lekin berib turilgan vaqtinchalik mana shu savdoni amalga oshirish uchun berib turilgan qarz mablag'lari aniq bir to'lov evaziga olinganligi bilan bu riboga aylanib qoladi. Oxir-oqibat sizni mana shu tranzaksiyadan olayotgan daromadingiz ham aksar qismi riba orqali kelganligi bilan juda jiddiy e'tiborga olish kerak bo'lgan masala deb o'ylaymiz. Xalqaro fond birjalarida va forex bozorlarida keng tarqalgan va ko'p uchraydigan yana bir muhim amaliyotlardan bittasi bu spread betting. Spread betting bu kompaniyalar aksiyalarini to'g'ridan to'g'ri sotib olish va uni ortidan keladigan dividendlar yoki uni ortidan narxidagi o'zgarishlar, o'sishlar ustidan daromad olish emas. Aksincha, kompaniya aksiyalariga umuman aloqasi bo'lmagan holatda faqat aksiyalarni narxlari o'sishi yoki tushishi ustidagina garov o'ynashga o'xshagan bir faoliyat hisoblanadi. Spread bettingni qimorga o'xshaydigan asosiy xususiyati ham mana shu to'liqonlik ehtimollarga tayanib mablag' tikish. Ya'ni narx tushishiga bir taraf tavakkal qilib pul tiksa, ikkinchi taraf narxni ko'tarilishiga tavakkal qiladi. Bu degani o'z-o'zidan bir tarafni daromadi to'g'ridan to'g'ri ikkinchi tarafning zarari evaziga bo'ladi. Xuddi qimorda uchrayotgan holat. Demak, bu yerda hech qanday bir iqtisodiy faoliyat yo'q. Ya'ni pul tikayotgan inson tarafidan hech qanday iqtisodiy faoliyat bir qiymat yaratish, qo'shimcha qiymat yaratishga doir hech qanday faoliyat yo'q. Mutlaq tavakkalchilik va ehtimollarga tayangan tavakkalchilik. Buni bir oddiyroq misol keltiradigan bo'lsak, ertaga quyosh chiqadimi, chiqmaydimi degan bir ehtimol ustida pul tikib tavakkal qilib garov o'ynashga o'xshagan bir holat. Shunisi bilan buni qimorga o'xshatiladi va mutaxassislar buni ham islomiy prinsiplarga to'g'ri kelmasligi haqida ko'p ta'kidlab e'tirof etishgan. Agar bildirib o'tgan mulohazalarimiz va fikrlarimiz sizlarga kelajakda moliyaviy qarorlaringizni sifatini oshirishga xizmat qiladigan bo'lsa, biz bundan bag'oyat xursand bo'lamiz. Xayr, salomat bo'linglar.